Inson huquqlarini himoya qilish alyansi faoli Shuhrat Rustamovning aytishicha, u Aliqul Saramsoqovni so'nggi bor 3 mart kuni tushdan keyin ko'rgan. 3 mart kuni soat 5 da yo'qolgan shaxsiyatdan dondaradi yo'q. Xabar berdik internetga ham, Amerika qo'shma shtatlari bilan posolstvosiga ham anaqa xabar berib keldik. Chorshida mana gazetaga astanovkasida man dedi charchadim dedi, man bittasi o'tirib dam olib turaman, siz o'zingiz borib kela qoling dedi. Shu biradigan joyimga borib keldim. 3:30 ajrashib qo'ygan bo'lsa, soat 5 da qaytib kelganda o'zi yo'q edi, deydi Shuhrat Rustamov. Huquq faoli shundan so'ng militsiyaga xabar bergan. Shundan keyin tungi soat 9:30 4 nafar militsiya xodimlari Shuhrat Rustamov xonadoniga tashrif buyurib, belgilangan tartibda surishtiruv ishlari olib borgan. Tungi soat 10:00 Chorsudagi militsiya tayanch punktiga borib, arizalar rasmiylashtirilgan. Shuhrat Rustamov Aliqul Saramsoqovning izsiz g'oyib bo'lishiga oid 2 taxmini borligini aytadi. Bizning taxminimiz bo'yicha, men birinchi navbatda o'sha Toshkent shahar guruhi terrorizmga qarshi kurash bo'limining xodimlari uni ketidan o'zi surishtirgan ekan. O'sha 3-chisi kuni ertalab prezident devonida Yelena Urlayeva borganda undan so'rashgan ekan hali hatto o'sha terrorizm bo'limlari. Endi 2 taxmin, mana bu otamizni Jizzaxga borishlari, tashrif buyurishlari planlashtirilganda o'shaning uchun bular bir joyga yashirib qo'ygan bo'lishi mumkin degan taxmin, deydi Shuhrat Rustamov. Aliqul Saramsoqov so'nggi paytlarda Toshkentdagi prezident devoni oldida Alyans tashkiloti uyushtirayotgan norozilik piketlarida faol ishtirok etgan edi. Jumladan yaqinda bir guruh Alyans a'zolari Islom Karimovning 4-chi bor prezidentlikka nomzodi ilgari surilganiga norozilik bildirib, Konstitutsion sudga rasman shikoyat arizasi topshirgan edi. Ozodlik Aliqul Saramsoqovning militsiya tomonidan hibsga olingan yoki olinmaganini aniqlash maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'landi. Har ikki idora vakillari ham Aliqul Saramsoqov ular tomonidan hibs qilinganini tasdiqlamadi. Huquq faoli va sobiq fermer Aliqul Saramsoqov bunday hodisaga ilk bor duch kelayotgani yo'q. O'tgan yilning iyun oyida Jizzax viloyatining Zomin tumanida istiqomat qiladigan fermer Aliqul Saramsoqov Jizzax shahridagi ruhiy kasalliklar shifoxonasiga majburan yotqizilgan va 16 kunlik tutqunlikdan so'ng qo'yib yuborilgan edi.